Hech narsa sportchilik mamlakatni dunyoga tanita olmaydi deganlari haqiqat. Ulug'bek Rashidov Tokio Olimpiadasida aksariyat murabbiylar va mutaxassislar kutmagan natijani qayd etdi. Bugun uning bu yutug'i o'zbek xalqi qalbini faxr va iftixor tuyg'ularga to'ldirmoqda. O'zbekiston Milliy universitetida taekvondo yo'nalish bo'yicha fakultet ochilganiga u qadar ko'p bo'lmadi, ammo jamoa ushbu sa'y-harakatning samarasini his qilib ulgurdi. Oliy o'quv yurtining 2-bosqich talabasi Ulug'bek Rashidov taekvondo sportida Olimpiadaning oltin medalini qo'lga kiritdi. Bu ulkan yutuq hozirda 19 yoshli sportchimizning g'alabasidan bahra olgan barcha yoshlarni, sportga bo'lgan mehrlarini oshirib, ularga muntazam mashg'ulotlar qilib, oldilariga yuksak maqsadlarni qo'ygan holda olg'a intilishga kuchli motivatsiya berdi. Kecha universitet rahbariyati va jamoasi yig'ilishi doirasida taekvondo yo'nalishida tahsil olayotgan bir guruh sportchilarimiz alohida e'tirofga sazovor bo'ldilar. Ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Нельзя передать словами. Bu shunchalik yoqimliki, so'z bilan ta'riflash qiyin. Ustozlar orasida mana shunday mukofotlarni qabul qilib olish hayajonli, juda xursandmiz. Fursatdan foydalanib, bizga shunday yutuqlarga erishishimiz uchun sharoit yaratib, qo'llab-quvvatlagan barcha o'qituvchilar, ustozlarimizga va universitet rahbariyatiga minnatdorchilik bildiraman. Svetlana Osipova mazkur oliygohning 3-bosqich talabasi. U kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishni maqsad qilgan. Buning uchun esa bilim olish juda muhimligini yaxshi tushunadi. Professional sportdagi faoliyatida bir qator yutuqlarga erishgan sportchimiz sport psixologlariga bo'lgan talab juda yuqori ekanligini ta'kidlab, kuni kelib shu yo'nalish bo'yicha faoliyat olib borishini o'ylayotganini aytib o'tdi. Sovrindor bo'lmagan bo'lsam-da, meni shunday mukofotga loyiq ko'rganlaridan boshim ko'kka yetdi. Aslida Olimpiadada men katta tajriba to'pladim. Universitetdagi ta'lim bizga katta sportda ulkan yutuqlarga erishimizga ko'mak beradi. Biz har bir narsaga jiddiy yondoshishimiz kerak. O'qish, bilim olish insonni o'z sohasida professional bo'lishga yetaklovchi omildir. Ushbu fakultet talabalari orasida hozirda ko'plab tanlovlarda ishtirok etib, xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan yoshlarimiz ham talaygina. Ularning ijodiy izlanishlari, sa'y-harakatlari ham universitet jamoasi tomonidan alohida mukofotlarga loyiq ko'rildi.